Hoji aka, qancha bo'ldi? 31. 31 million, akalar. Aka, oldingizmi? Sotyapmiz. Qanchaga kirdi? 19,5 ga kirdi. 19,5 ga. Bolasi xunajimmi? Bolasi novvosi 19,5 ga, akalar. Aka, bu polvonlar qanchadan bo'ldi? 36,5 oldinglar. Ha, bo'ldi. 36,5, akalar. Xo'p, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Dilmurod Qurboyev kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, biz bugun Andijon viloyati Xo'jaobod mol bozoriga yetib kelganmiz. Bu yerdan, xudo xohlasa, shu sotilib chiqib ketayotgan mollarimizni narxlarini bilib o'tishga harakat qilamiz, sizlarga yetkazamiz. Hafta kuniga shanba, 12 aprel, akalar, xudo xohlasa, sizlarga narx navolarni yetkazib o'tishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Muntazam ravishda kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Xo'p, mana kelyapti. Agar sotilgan bo'lsa. Aka, qancha bo'ldi? Sotilma, qanchaga kirdi? Sotilmadi. Akalar, bu sotilmabdi. Ena bola qancha bo'ldi, aka? 20 million 500. 20 million 500 mingga, akalar. Bolasi xunajiniga sotilibdi, akalar. 17 millionga, akalar. Bolasi xunajiniga 17 millionga, mana. Ena bola sotilganida. Shu ash qora novvosimiz sotilgan. Hozir savdosi bo'lyapti. Qancha sotildi, aka? 22 million 200 ming. 22 million 200. Ha? 22 million 200, akalar. Qorasi hozir savdosi bo'lyapti edi. Qancha bo'ldi, aka? Sotilmadi. Nechi bo'ldi, aka? Aytishmayapti to'polonni. Qancha bo'ldi, aka? 17 dan bu. 17 dan uchalasi shekilli chaman. 17 million, akalar. Savdosi bo'lganida. Aka, sotdingizmi, oldingizmi? 18 100. 18 100. Mol ko'payib ketdi-yu. Yo'q. Katta partiya kelyapti, akalar. Aka, nechi puldan bo'ldi? Men nima ikkitaga? Qanchadan bo'ldi, aka? Yo'q, aka, nechi pul bo'ldi? Polvon, oldingizmi, sotdingizmi? Aka, qancha bo'ldi? 25 million. 20 25 million 8. 900. Ha. 100 kam, akalar, mana. Bolasi xunajin. Aka, oldingizmi, sotdingizmi? Qanchaga? 11. 11 million, akalar. Asha. Aka, nechi pul bo'ldi? Qanchadan bo'ldi, aka? 5,5 dan. Ha, 5,5 dan kiribdi. Akalarimiz sotmabdi. Hoji aka, qancha bo'ldi? 31 million. Mana. Versi ham bir 600 atrofida chiqib qoladigan, 600 tepasi ekan. Kichkinalar qanchadan bo'ldi, aka? Aka, sotilmadi. Qanchadan kirdi? 12 dan. 12 dan, akalar. 12 dan bozor beribdi, sotishmabdi, akalar. Aka, bu polvonlar qanchadan bo'ldi? 36,5 oldinglar. Ha, bo'ldi. 36,5, akalar. Hoji aka, qancha bo'ldi? Sotilmadi. Sotilmabdi, aka. Mollarimiz chiqyapti mana, xudo xohlasa. Aka, qancha bo'ldi? 16,5. 16,5 shu sarig'i. Bu. Hoji aka, oldingizmi? Ha? Yo'q, sotilmadi. Qanchaga kirdi? 12,5 ga kiribdi novvosimiz. 12,5. Kim beradi? Boyanmi? Boya beradi. Hatto berish kerak. Qanchaga kirdi, aka? 18 millionga, akalar, novvos ekan. 18 millionga sotilmadi. Hoji aka, qanchaga oldingiz? 11,5. 11,5 ikkalasi mana xunajiniga, akalar. 11,5 ga. Qancha oldi, aka? 14 million. Xunajim bu ham. Oldingizmi tog'a, qanchaga? 11 bir. 11 million 100. Mana shu bir bir. Hamma yoq bir-biriga. 11 million 100 ga. Bir birlar. Sotilibdi. Aka, barakasini bersin. Aka, oldingizmi? Sotyapmiz. Qanchaga keldi? 19,5 ga kirdi. 19,5 ga. Bolasi xunajimmi? Bolasi novvosiga 19,5 ga akalar. Molimiz holati. Suti qancha buni? Suti So'ga 8 ta beraveramiz. 8 litrga dog'i sut beriladi akalar. 10 taga dog'i beryapti, 8 litr kami akalar. Sotilmadi. Mollarimiz kelyapti, xudo xolasa narxlarni bilib berishga harakat qilamiz. Qancha oldi? 14 million akalar. Xunajim. Voy, ehtiyot bo'lamiz. 14 million. Aka, qanchaga kirdi bu? Bilmayman aka. Ha. Xo'p, akalar, biz davom etyapmiz. Qancha oldi aka? 11 million 600 akalar mana. 11 million 600. Sotilibdi. 11 million 600. Aka, oldingizmi? Qancha bo'lib qoldi bu? 18 million akalar mana novvosimiz holatlari. 18 million. Hoji aka, oldingizmi? Yo'q. Sotilmabdi akalar. Qancha bo'ldi, tog'a? Aka, bilmadim. Ha, bilmaydi akalar. Qancha oldi aka? 12 ga sotilmadi. 12 millionga shu qora sotilmabdi akalar. 12 millionga sotilmadi. Vo. Shu novvosimiz kelyapti, kattaroq novvos. Aka, qancha bo'ldi? Hoji aka, qancha bo'ldi? 31. 31 million akalar. Aka, qanchaga oldingiz? 12 million 300. 12 million 300. Xo'p, akalar, kelganlarni chiqarib o'tishga harakat qilyapmiz. Andijon viloyati Xo'jobod tumanidamiz akalar, mol bozoridamiz. Shu Ravot yonidamiz. Sotilgan mollarimizni narxlarini yetkazib o'tishga harakat qilyapmiz. Xo'p. Oldingizmi aka? Qanchaga? Qancha bo'ldi? 72. 7 million 200 aka. Aka, sigirni oldingizmi? Sotmadim. Qanchaga kirdi? 28. 28 million akalar. Sotilmabdi. Aka, qancha bo'ldi? Oldingizmi? 17 million ikkalasi. Xunajin akalar. 17 million. Tog'a, oldingizmi? Olinmabdi akalar. Akalar, kanalga bittadan like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni muntazam ravishda kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar akalar. Aka, oldingizmi? 44 ga sotmadik. Ikkalasinimi? 44 ga akalar, sotilmabdi. Ikkalasi 44 ga sotilmabdi. Tog'a, oldingizmi? Qanchaga? 15 million 10. Shunaqa chamamda. Voh. Olindimi aka? Sotilmabdi akalar, sotilmabdi. Qancha oldi hoji aka? 13 million. 13 million. Shu oqi akalar 13 million. 13 million. Bolasi yo'q hozirgacha. Bozorimiz ham mana sepsilib qoldi. Hamma sotganlar chiqib ketyapti. Kechki bozor akalar. Shu novosimizni aytsa narxini aytib bilib beramiz. Qancha oldi aka? 28,5 akalar. 28,5 shu novosimiz. Ko'cha boshiga tushirib beralar. Sigir qancha oldi aka? 18. Bolasi novosiga 18 million akalar. Qancha oldi aka? Bola necha pul bo'ldi? Bittasimi? 14,5. 50 kam 16. 50 kam 16 akalar. 50 ming kam 16. Aka oldingizmi? Qanchaga? 12,5 akalar. Aka sigir qancha bo'ldi? Shopirmisizlar? Ha, bilishmadik akalarimiz shopir ekan. Shu smenta. Aka barakasi bo'ldimi? Nech pul oldi? Qanday turib qolmaymiz. 24 million akalar. 24 million. Aka oldingizmi? Qanchadan? 40 million akalar. Novvoz. 40 million ikkalasi. Oldingizmi aka? Qanchaga? 9,5 akalar. Hunajin ekan. 9,5 million. Qancha oldi aka? 8,5 akalar. 8,5 million. Shu baqadigan hunajlar akalar shular. Oldingizmi hoji aka? Qancha oldi? Qancha oldi hoji aka? Ha, 4 million. 4 million aka. Aka yana bola qancha bo'ldi? 18,5. 18,5 akalar, 18,5 bo'pti. Bolasi xunajin ekan chamamda. 18,5. Hadi, hadi. Aka qancha bo'ldi? 11 million 600 akalar, shu sarig'i 11 million 600. Akalar qanchadan bo'ldi? Sotilmadi aka. Sotilmadi. Qanchaga kirdi aka? 12 milliondan akalar. Sotilmabdi. Qiziqqanlarga mana. Qanchadan bo'ldi bu to'polonchilar? 16 dan akalar. Sal qoldi hozir meni ham bitonni ichiga tiqib yuborishga. Akalar 16 milliondan bo'pti. Yosh baqadigan ovozlarimiz. Tog'a oldingizmi? Qanchaga? 23 million akalar. Sotilganidan mana 23 million. Bunisi ham 23 ekan akalar. Yaqinroq ko'rsatib qo'yamiz. 23 million akalar. 23 million. Yaxshi novvoslar, bir 300 tepasidagi novvoslar, 300 kilo tepasida chiqadigan novvoslar. Aka oldingizmi? Qanchaga? 16,5 akalar. 16,5 ga olinibdi. Aka qancha bo'ldi? 14 million 750. Bunisi-chi? Ha, egasi qolib ketdimi akamiz? Qancha bo'ldi hoji aka? Aka qancha bo'ldi sigir? Sotilmabdi akalar. Shu echkini $500 dedimi? Men eshitmay qoldim-da. $500